Assalomu alaykum, Show Business kanaliga xush kelibsiz. Yulduz Usmonovaning bergan intervyusiga chiroyli javob keldi. Bu haqida o'z fikr-mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bu bolaning fikrlarini oldindan albatta eshitib chiqing. Men eshitib chiqdim va menga ancha ma'qul keldi. Shu o'rinda aytmoqchimanki, har bir insonning o'z fikri bor va u biz uchun juda muhim. Shunday ekan, siz ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Bu bolaning gaplariga qo'shilganlar like bosib, qo'shilmaydiganlar esa dislike bosib, o'z fikringizni shu tarzda bildirishingiz mumkin. Qani ko'ramiz, qancha odam qo'llab-quvvatlaydi. Assalomu alaykum hammaga. Men Yulduz Usmonovani Daryo'ga bergan intervyularini eshitdim. Ancha gapirdilar. Xullas, gap bermadilar. Xullas, oliyman dedilar o'zlarini. Ko'p ulamolarni ham gapirdilar. Otinoylarni ham gapirdilar. Hammani xullas gapirib tashladilar, qo'rqmadilar. Mayli, hamma o'zi uchun javob beradi. Biz olimlarni gapini olamiz, xolos. Ular ham inson, xatodan, gunohdan xoli emas. Lekin Yulduz Usmonovaga bitta gapim bor, savolim. Oliy bo'lsangiz, agar o'sha otinlar kelib salovat etayotgan bo'lsa to'yladi. Ular lekin stavka qo'ymaydi. Jonli etib berganiga qanoat qilib ketadi. Men bunga guvoh bo'lganman. Bu mahliyo. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru ni tavsiya qilamiz. Lekin siz ular olsa ham uzoq nari berib borsa 50 dollar yo 100 dollar berib rozi qorishar ularni. Lekin siz 4 ta dona ashlingiz uchun 2000-2500 dollar pul olasiz. Shunda ham o'zingizni qimillatib ketganingizga. Bular shuncha ilm oldi. Siz ham mayli o'zingiz ustingizda ishlagandirsiz, shu savolimga shu javob qaytararsiz balki. Lekin bular ham ilm olgan, Qur'on o'qigan, hadis o'qigan. Bular ham shunchaki kelib yetmayapti. 4 ta dona ashlingizni fonogramma etib ketyapsiz, 2000-2500 barobar ko'p pul olib ketyapsiz. Endi qarang, bu jonli salovat etganini, pulini olib ketayotgani halolmi yoki siz 4 ta ashlarni fonogramma etib ketib 2500 pul olib ketayotganligingiz halolmi? Kimni puli halol bo'ldi? Mana sizga savol. Oliyman deyapsiz. Yana bitta savol, qalbi toza bo'lsa bo'ldi, odami ichi toza bo'lsa bo'ldi degan gapni ko'p ishlatasiz. Qur'on o'qiyman deyapsiz, hadis o'qiyman deyapsiz-da. Bitta savol sizga. Mu'minlarning onasi Xadija onamizni bilasiz. Hammamiz bilamiz Xadija onamizni. Xadija onamizdek zotdek qalbi toza inson bormi? Xadija onamizdek zotga Alloh taolo Qur'onda oyat qilib tushiryapti. Avratinglarni yopinglar, avratinglarni nomahramdan to'singlar deb oyat qilib tushiryapti. Agar hadis o'qisangiz, qalbingiz toza bo'lsa, qani sizdagi amal bo'ldi. Xadija onamizdek zotga shu narsani oyat qilib tushiryapti. Ayollar, hamma ayollar avratini to'ssin. Xadija onamizga ham, Oyisha onamizga, hammamiz onalarimizga tegishli gap bu ayollarimizga. Masha Allohning farziga qani siz itoat qila olasizmi? Hadis Qur'on o'qiydigan bo'lsangiz, shu narsaga itoat qilib turib, keyin chiqib turib otillarni, ulamolarni gapiringsiz. Oldin o'zingizni ko'rsating bu narsani. Lekin otillarni, ulamolarni orqasidan tosh otmaysiz hech qachon.